Assalomu alaykum hammaga do'stlar. Bugun Toshkent viloyati Qibray tumanidaman. Bu yerda yangi новостройка uyimiz bor. Mana oldimizda Qibray Kia avto salonidan o'tganimizda o'ng qo'lga burilamiz. Ishonch savdo markazi shuni oldida yangi новостройка kvartiramiz sotuvda. Albatta videoni oxirigacha ko'ring. Narxlar juda ham arzon va sifatli qurilishga ega bo'lgan kvartirani sizlarga taqdim etamiz. Oldimizda mana Qibray City turar joy majmuasi, shuni ro'parasidagi shu ko'rib turgan domimizda chiroyli uyimiz bor. Sizlarga taqdim etamiz. Mana shu ko'rib turgan chiroyli yangi новостройкamiz 90 kvadratdan iborat bo'lgan 3 xonali kvartira sotuvda. Narxlarni video davomida eshitsangiz bo'ladi. Albatta uy egalari to'g'ridan to'g'ri telefon qilib, hech qanday makler aralashuvsiz uy sotib olsangiz bo'ladi. Aytganimdek, mana to'g'rimizda Ishonch savdo markazi, shu ko'chadan kirib kelganimizda mana shu yo'lak orqali новостройкаga kirib boramiz. Bu yoqda adashimizda bu Qibray City loyihasini uylari. Do'stlar, mana uyimizning ko'rinishi. Bu yerda bemalol parkka qo'yish joylarimiz bor. Xo'p, videoni oxirigacha ko'ring, chiroyli uyni sizlarga taqdim etaman. Mana kalitini olib oldik. Birgalikda xonadonni ko'zdan kechirib chiqamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Kirganimiz mana chiroyli xoll. Liftimiz ham zamonaviy lift. Endi kutish kerak. O'zgacha proyekt. Individual nima deydi? Mana liftimizga ham kirib oldik. 3-etaj yopamiz, ketdik. Bismillahirrohmanirrohim. Do'stlar, tavsiya, mana shu videoni oxirigacha ko'ring. Shu uyni sotib oling, shoshiling. Shu sotiladi. Narxi 93 ming dollar. Qibray tumani, Qibray sentrida joylashgan 3-qavatda, ya'ni 3 xonali kvartira, kvadrati 90 metr kvadrat tashkil etadi. Mana bu zamonaviy lift. Bu yoqda prixoshka, kafelar qilingan. Asosiy eshik. Bismillahirrohmanirrohim. Mana uzun koridor, yaqinlashtiramiz. Uzun koridor bo'ylab yurganimizda vanna, tualet, bolalar xonasi, to'g'rida ikkita spalni, o'ng qo'limizda zal, zalni ko'rishingiz mumkin. Bu yoqdan biz chiqqanimizda orientirda aytaman. Mana orientir Ishonch savdo kompleksi, shuni oldidagi oq новостройкamiz sotuvda. Mana asfaltdan ko'rishingiz mumkin. Bu yerda parkovkalar bor va uyning hovlisida ham juda ham katta parkovkasi mavjud. Uy to'liq pishig'ishdan bo'lgan, faqat междукомнатный xonalar o'rtasi gipskarton bo'lib qo'yishibdi. Agarda proyekt yoqmasa, yana almashtirib olsangiz bo'ladi. Menimcha koridor juda ham keng qolgan, yana ham qisqartirib boshqa narsa o'ylasa bo'ladi. Lekin yomon emas. Narxi arzon, 93 ming dollarga korobka olasizmi yoki shunaqangi qora ishlar tugatilgan, elektrikasi o'tkazilgan tayyor kadastrli uy olasizmi? Tanlov o'zingizda. Albatta shoshiling, bunaqangi sifatli uyni Qibrayda qo'ldan chiqarmang. Bu yoqda oshxonamiz, mana panorama oynamiz. Вообще dahshat. Uyimizda pishirishdan bo'lgan. Mana bu yerdan ham ko'rsak bo'ladi. Oralarni ko'rsatib qo'ydim. Gaz, suv, elektr hammasi tayyor. Xo'p, ekranda nomerni qoldirdim. Albatta ushbu xonadonni shoshiling, ya'ni qo'ldan chiqarib olmang. Bunaqangi uylar har doim ham chiqavermaydi. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.